Assalomu alaykum, qadrdonlar. Xudo xohlasa, kraskalash jarayonidamiz haliyam. Леса lar taxlashni boshlaganmiz. Yana леса yasaymiz, xudo xohlasa. Boltga ikkalab bunaqa qilyapmiz kashaklarni, X kashaklarni bu yoqqa taxlab qo'yganmiz. Sotilyapti ham, taxlanyapti ham, hammasi. Мокрый, темный серый, bu мокрый deymiz. Мокрый ga yaqin. Почти bir xil мокрый bilan. Темный серый, narigisi ko'k. Ko'k xohlaganlarga ko'k, темный серый xohlaganlarga темный серый ham bor. Boshqa ranglarda ham bo'yab beramiz. Серый ni o'ziga, och серый ga, qizil, yashil, ko'k, qora deydimi, farqi yo'q. 1 metrli леса larimiz bu yoqda ham bor. Kelganda ko'rsatgani qo'yib qo'yganmiz. Kolonna опалубка larimiz bor. 3 metrli 40 ga 40, 1 metrli 40 ga 40 bor. Turba kolonna bor. 4 metr bo'yi. 219 diametrida. Bulardan ham taxlab qo'yganmiz. Xo'p, стойка lar bor. Xo'p, birinchisi 1.35 dan ko'tariladi 2,5 metrgacha. Ikkinchisi 2 metrdan 3.70 gacha ko'tariladi. Uchinchisi 2,5 metrdan 4,5 metrgacha ko'tariladigan стойка larimiz bor. Телескопический стойка lar deymiz. Qolaversa, котёл larimiz ham bo'lyapti. Образец ga ko'chaga olib chiqib qo'yamiz. Bugun esdan chiqib qolibdi. Ko'chaga olib chiqib qo'yish 2 metrli леса mizni. Qolaversa, yana material taxlab qo'yganmiz. Olib kelyapmiz. Bu yoqqa ham taxlayapmiz леса. Bu yog'i sezon yaqin. Sezon o'zi keldi. Sentyabrda bitta sezon bo'ladi. Asosan suvoqchilar olishadi ko'proq. Tunkafonchilar. Talab ko'p, xudo xohlasa, Xudoga shukur. Keraklar, kerak odamlarga tayyordan ham bor, taxlab qo'yganmiz. Стойка larimizdan ham bor, taxlab qo'yganmiz. Yana yasayapmiz, davom etyapmiz. Bizda har doim bo'ladi, xudo xohlasa, inshaalloh. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sizlar uchun tayyorlarini berib yuboramiz. Kutmaysizlar. Misol, to'g'ri, нестандартный размер bo'ladigan bo'lsa, ozgina kutish mumkin. Nimagaki нестандартный размер yasamaymiz. Faqat заказ ga yasab beramiz. Masalan, 2,5 metrli, 1,5 metrli, 1,70, 1,40lik леса lar заказ qilishyapti. Ularni yasab beryapmiz. Misol, темный серый bilan ko'kdan boshqa rang bo'ladigan bo'lsa, uni sepishga ozgina vaqt ketadi. Misol, bir kun, 1,5 kun vaqt ketib qoladi. Shuni inobatga olib qo'yasizlar. Bizda rang yo'q rang bo'ladigan bo'lsa. Pastga nomerlar qo'yib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.